Joriy yilning 24-mart kuni Andijon viloyati Paxtaobod tumanida Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti, Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi va boshqa huquqni muhofaza qilish organlari bilan hamkorlikda tezkor qidiruv tadbiri o'tkazildi. Mazkur tuman hududida harakatlanayotgan Gentra rusumli avtomobil to'xtatilib tekshirilganida 1875 dona Regapen va 198 dona Tropikamid, jami 2073 dona kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari aniqlanib, protsessual tartibda olindi. Davom ettirilgan tezkor surishtiruv tadbirlari natijasida Paxtaobod tumani Habibiy mahallasida yashovchi yana bir shaxsning yashash manzili ko'zdan kechirilib, 196 dona Regapen kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari aniqlandi. Navbatdagi tezkor qidiruv tadbirida 1998 yilda tug'ilgan shaxs 98 dona Tropikamid kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini 1200 AQSh dollariga sotayotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Tadbir davomida umumiy narxi 122.4 million so'm bo'lgan jami 2269 dona kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari olindi. Aniqlangan holatlar yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.